Vay adı canısı. Qara. Menga sen yok geldim. Bir xursand qilgim geldi. Vay rahmat, buncha chiroyli. Yaxshi o'tiribsizmi? O'zingiz yaxshi keldingizmi? Charchamadingizmi? Yaxshi rahmat. Nahotki o'g'lim mendan shunchalik uzoqlashyapti. Nahotki keksayib qolganingda o'z farzandlaring sendan shunchalik uzoqlashadi. Ishonish qiyin. 9 oy o'z qorningda ko'tarib yurgan farzandlaring sendan shunchalik uzoqlashsin. Oyjon, yaxshi o'tiribsizmi? Ha, rahmat. Oyjon. Oyjon. Ha, bola. Biz keliniz bilan bir shahar aylanib kelmoqchi edik. Mayli, yaxshi. Yaxshi borib kelinglar, aylanib kelinglar, bola. Xo'p, xo'p. Siz ham yaxshi o'tiring. Mayli, Oyjon, yaxshi o'tiring. Mayli, bola. Voy, oyimlarga ovqat qilishingizdan chiqibdi. Ha, hech narsa qilmaydi. Oyim yosh bola emas-u. O'zlari tayyorlab, o'zlari yuradilar. Shundoq qilib seni bir soat kutdim. Kechikib ketdik, o'zi qani ketdik. Yur. Yur. Assalomu alaykum xolajon. Oy, sizga ovqat chiqarib yubordilar. Va alaykum assalom jonim bola. Oy, ovqat chiqarib yubordilar. Rahmat deb qo'ygin, xo'pmi? Oy, yaxshimilar o'zlar. Yaxshilar, o'z yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat deb qo'ygin, chiqsinlar o'zlari, xo'pmi bolajon? O'zim o'rgilay senda. Rahmat. Yaxshi qoling. Rahmat bola. Assalomu alaykum oyijon. Yaxshimisiz? Voy. Va alaykum assalom. Voy. Qizim, yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi keldingmi? Zerikmasdan o'tiribsizmi? Charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Ke, o'tir. Oyijonim, yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizmi? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Rahmat. Uyingdan, bola-chaqangdan, ishingdan ortib vaqt topib, har kuni meni ko'rgani kelib turasan, qizim. Sizni har kuni ko'rgim kelsa nima qilay oyijon? Iloyim boringiz. Sizni har kuni sog'inaman. Boringiz shukr qizim. Lekin akang bilan bitta uyda turib, men bilan gaplashishga ozgina bo'lsa ham vaqt topolmaydi. Har kuni ishiga shoshib ketadi, keladi. Yana uyiga kirib ketadi. Ertalab ketayotganida potaxa olsa oladi, olmasa yo'q, ketib qoladi. Azgina men bilan o'tirib gaplashsa qaniydi deb uni mehriga zorman, qizim. Siqilmang, oyijon. O'zidan ortmaydi hech ham. Oyijon, hech ham xafa bo'lmang.
Akam işler kopdi. Meniyam turmush o'rtog'im oyjonimlarga kechan vaqt ajrata olmaydilar. Menimcha hammaligiz shunaqa bo'lsa kerak. Dadang rahmatli ham o'tib ketdilar. Shunaqa qadrlari bilinyapti hozir. Bir-birimizga rosa suyanib qolgan ekanmiz dadang bilan. O'rinlari bilinyapti. Dadajonim. Dadajonim bo'lganlarda boshqacha edi. Odam qarigandan keyin bir-biriga suyanib qolarkan. Oyjon, xafa bo'lmang. Yo'qliklari rosa bilinyapti menga, qizim. Akam yaxshi qaramayaptilar, oyjon. Nimadir yegiz kelyaptimi? Ayting, men o'zim olib keberaman. Xudoga shukr, hamma narsa bor. Hamma sharoitlar qilingan. Kelinim xizmatimni qiladi. Lekin men mehrga zorman, qizim. Akeni sog'inib o'tiraman. Shu bir uyda yashab, didoriga to'y olmayman, qizim. Oyjon, ko'nglingiz nimadir tusayaptimi? Yo'q, rahmat. Dorilaringizni hammasini vaqtida ichyapsizmi? Rahmat. Hamma narsangiz bormi? Yetarlimi, oyjon? Ha, hamma narsam bor. Hammasi yetarli, qizim. Akam bilan o'zim gaplashib qo'yaman, xo'pmi? Siz hadib xafa bo'lmang. Xo'p, qizim. Oyjonim, o'zimmi? Oyjon, menda biror ishingiz yo'qmi? Ha, mashg'ulotlarim kech qolayotgan edim. Mayli, bolam, ehtiyot bo'lib borib kelgin, xo'pmi? Ko'chalarda shoshib yurmagin. Xo'p, bo'ladi, oyjon. Xavotir olaman. Omon menga qara. Akamlarni chaqirib bergin, bir pas o'tirsinlar. Men hozir ishga ketaman. Xo'p. Omon meni gapimni eshit. Sen ham oyimga yaxshilab qaragin, tushundingmi? Dorilarni vaqtida olib kelib bergin. Yurmagin har kuni ko'chalarda o'rtoqlaring bilan. U o'rtoqlar topiladi. Onamiz bitta-ku. Xo'p, chaqirayim, oyjon. Mayli, bolam. Chaqira qo'ygin. Xo'p. Xo'p, hozir chaqiraman. Bu ham o'qishiga boradi, mashg'ulotlariga boradi, o'zidan ortmaydi, bolam. Mayli, sog' bo'lsin. Oyjon, endi menga ruxsat bering. Men ishga ozgina kech qolyatdim. Mayli, qizim. Rahmat. Oyjonim, o'zimmi. O'zingiz o'rin turolmang, hadib, xo'p? Xo'p, bolam. Boringa shukr. Men ketaman, oyjon. Yaxshi borgin, nabiralarimni o'pib qo'ygin. Xo'p, bo'ladi. Kuyovimga salom degin. Mayli, oyjon, yaxshi o'tiring. Assalomu alaykum, akajon. Va alaykum assalom. Sizni oyim chaqirayotdilar. Voy, shoshayotdimi? Nima ishlari bor ekan? Bilmadim. Ha, bo'pti, hozir chiqaman. Ha, bo'lmasa men mashg'ulotlarimga shoshayotdim-a? Men ketdim. Xo'p, borur. Mana, hamma narsalaringizni soldim. Yaxshi borib keling. Mashinaning hujjatlari ham shu yerdami? Voy, shu esimdan chiqibdi. Ha, sen hujjatlarni olib chiqur, meni oyim chaqirgan ekanlar. Nimaga? Bilmadim, shu 2-3 marta chaqirtirdilar. Yonimga kirsin, gapim bor debdilar. O'tgan kuni ham sizni so'ragandilar, gaplarim bor, kirsin debdilar. Boring. Gaplashib o'tiringizgina. Shoshayotdim-da, hamayli. Olib chiqurgin. Ha. Men hozir kirib turaman. Assalomu alaykum, ajon. Voy. Va alaykum assalom, bolam. Yaxshi dam oldingmi? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizmi? Hammasi joyidami? Ha, rahmat. Ishlaring bilan charchamayapsan. Rahmat, chaqirtirgan ekan, shoshayotdim ozgina. Voy, bolam.
10 daqiqa men bilan gaplashib o'tirgin. Ishingga shoshmagin bolam. Voy oyjon, hozir emas faqat. O'rtoqlarim bir xaridor topgan ekan. Mashinani sotuvga qo'ygandim. Ancha muncha qimmatiga olishga ham tayyor ekan. O'shanga hozir bormasam bo'lmaydi oyjon. Maylimi shu borib kelay, kim o'tirsak. Shoshmagin bolam. Oxirgi paytlarda nimagadir ko'nglim juda ham g'ash bo'lyapti. Dadang har kuni tushimga kiradilar. O'g'limizga ehtiyot bo'lgin deb menga tayinlayaptilar. Bolam. Bo'p turadi. Sen bilan anchadan beri bir o'tirib ona bola gaplashmayapmiz bolam. Xo'p oyijon, sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat bolam. Dorilaringiz hammasi yetarlimi? Ha. Kelinis qarayaptimi? Kelinim ham baraka topsin, hamma ishlarni qiladi, ovqatlarni qiladi. Faqat seni judayam sog'inib o'tiraman-da bolam. Shu sen bilan ko'proq o'tirsam, gaplashib, mazza qilib birpas gaplashib o'tirsam deyman bolam. Hech ishingdan ortmaysan. Uzr endi oyijon, ozgina yangi ishlar boshlaganman, shunga vaqt orttira olmayapman. Shu ishlarimni tugatib oling, bemalol bir 3-4 kunga u bu joyga chiqib aylanib kelamiz. Ziyoratlarga borib kelamiz, gaplashib o'tiramiz. Bolam. Shu ko'nglim g'ashdi, bolajonim. Hozir oyijon. Alo, Aziz. Xo'p, boraman dedim-u. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, Aziz, mana chiqib ketdim uydan. Ozgina sabr qiling. Xo'p, uzr. Uzr. Oyim chaqirgandilar hozir. Xo'p, Aziz, oyim chaqirgandilar. Boray tushuntiraman. Hozir yetib boraman, bo'ldi. Bolam, shu atrofingdagi o'rtoqlaringga ham ehtiyot bo'lgin, maylimi? Xo'p, oyijon. Mana dadangni necha yilgi o'rtoqlari qanaqa tushirib ularni siqilib o'tib ketdilar. Bo'lmasa hali yashaydigan edilar dadang. Hozir hech kimga ishonib bo'lmaydi, jon bolam. O'rtoqlaringga ehtiyot bo'lgin, aldanib qolmagin. Xo'p, oyijon. Jon bolam. Xo'p. Xavotir olmang, bilasiz-ku, mana bittasi Aziz. Anu bittasi sinfdoshim. Bilasiz-ku, har doim yonimda yuradi yoshligimdan, bilasiz. Xavotir olmang, oyijon. U narsa kerak bo'lsa ayting, qaytib topib kelaman. Ehtiyot bo'lginda, o'g'lim, xo'pmi? Hammaga ham ishonavermagin. Xo'p, oyijon. O'zingiz ehtiyot qiling, xo'p? Jon bolam. Ozgina kechikib qoldim, oyijon. Uzr. Men qaytib kelib bemalol gaplashamiz, xo'p, oyijon? Mayli, bolam. Yaxshi o'tiring. Ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? Kech qolib ketma. Bo'pti. Bolam, bolam. Xudoyim o'z panohida asrasin. Yo'llaring bexatar bo'lsin. Yomonlardan yiroq qilsin, bolam. Xudoga topshirdim. Nimagadir ko'nglim g'ash. Shoshmagin. Atrofdagi do'stlaringdan ehtiyot bo'lgin bolam. Nima qilamiz endi, Akmal? Voy, menga nega unaqa tik kelasan? Voy. Odamni topgan menmi, senmi? Xuddi hamma ayb menda. Hozir Ahadga nima deysan endi? Kelishgan o'zing-ku, o'zing aytasan. Men u odamni topganim yo'q, nimaga men aytaman? Voy. A gaplashgan, kelishgan senmi? Odamni topgan kim? Xo'p, men. Xo'p, gaplashgan sen. Odamni topgan sen-ku, Akmal? Pullarini ham kelishtirib, Ahad bilan ham kelishtirib, o'zing-ku? Xo'p, hozir Ahadga nima deymiz, shuni o'ylagin endi. Ahadga nima deysan hozir, shuni o'yla.
Qadirdan o'rtog'imiz hozir, endi nima deymiz unga? Hormaylar. Ye? Yaxshimisan? Ahad, yaxshimisan? Charchamayapsan do'stim? Qalaysan? Kechikmadimmi? Mana olib keldim hujjatlarni. Do'stim, bilasanmi? Sen kelguncha bir ish bo'lib qoldi. Tushunmadim, qanaqa ish deysizmi? Haligi odam g'irt firibgar odam ekan, Ahad. Soxta pullardan foydalanib bizni mashinamizni sotib olmoqchi bo'libdi. Agar 10 daqiqa kech qolganingda bilmadim. Yaxshi ham kech qolibsan, do'stim. Yaxshi ham kech qolibsan. Qayerdan topdinglar uni qodamni? Qayerdan bilib turibmiz, Ahad? Kiyinishi yaxshi, tuppa tuzuk odamga o'xshadi. Senlarni gapingni deb oyimni xafa qilib, shoshilib yugurib kelibman. Uzr endi, og'ayni. Surishtirmaydim ishlayotgan odamni. Akmalda hammasiga sababchi. Nimaga meni aybdor qilasan? Kelishgan sen-ku axir. Sal qolsa, mashinadan ham puldan ham ayrilib qolib, butun umr yuz ko'rmas bo'lib ketardik. Unaqa dema, Ahad. Nima? Mashina berarmiding kelay menga? Aldanib qolsak unga? Hammasi o'tib ketdi-ku, do'stim. Bo'pti, gaplashamiz. Men shoshayapman. Mayli, Ahad. O'zi hammasiga sen aybdorsan. Boshidan aytib turman shuni. Nimaga men aybdor bo'laman? Nimaga? Endi bo'ldi, bo'ldi, bo'lar ish bo'ldi. Mana Ahad ham arazlab ketib qoldi. U odam bilan kelishgan senmi? Gaplashgan senmi? Voy, bor-e. Tavba qildim ey. Bilganingni qil. Odamlarga ham yaxshilik qilib bo'lmaydigan bo'pti o'zi. Tavba qildim. Yo'q, men bor-e. O'zidan ham ko'ra seni ko'p o'ylab. Bolam, baxtli bo'l deb kim qilar orzu? Tunu kun Xudoga duolar so'ylab. Senga umr tilagan zot. Onangdir u. Uydan olis ketsang tashvishing bilan tunlari uyg'onib bilmagan uyqu. Sog' omon yurgin deb qayda bo'lsang ham yo'lingga qaragan zot onangdir u. Ko'chaga chiqding ostona xatlab, vujuding qoplasa shunday bir tuyg'u. Uyingda ortingdan kim qolar qarab, sendan mehr so'ragan zot onangdir u. Bolang ham hayotni sendan o'rganar. Oqibatdan solgan qalbingga yog'du. Zum o'tmay sening ham navbating yetgay. Og'ringda yaragan zot onangdir u. Omonat joningni g'amin ko'p yema. Bunda qololmaysan baribir mangu. Bu dunyoda ustun bo'laman dema. Seni dinga chorlagan zot onangdir u. Jannat eshigidan kirmoqlik bo'lsang, ey Ahad, hozirdan vazifangdir shu. Volidang borligi baxtingdir bilsang, iqbolingga porlagan zot onangdir u. Nimagadir ko'nglim g'ash. Shoshmagin. Hozir hech kimga ishonib bo'lmaydi, jon bolam. Ehtiyot bo'lginda o'g'lim, xo'pmi? Hammaga ham ishonavermagin. Xavotir olmay bilasiz-ku, mana bittasi aziz.
Anu bittasi sinfdoshim. Bilasiz-ku, har doim yonimda yuradi yoshligimdan bilasiz. Xavotir olurmi hojon? Soxta pullardan foydalanib bizni mashinamizni sotib olmoqchi bo'libdi. Agar 10 daqiqa kech qolganingda bilmadim. Yaxshi ham kech qolibsan, do'stim. Yaxshi ham kech qolibsan. Oyjon. Voy. Oyi. Ha, bo'la. Oyi. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Gaplaringizga quloq solmay xato qilgan ekanman. Voy, meni 10 daqiqa ushlab turmaganingizda hamma narsamdan ayrilib qolar ekanman. Mashinamdan, pulimdan. Meni. Voy, bo'la. Notariusga chaqirgan bolalar. Hammasi firibgar bolalar ekan. Voy, ko'nglim sezuvdiga aytuvdim-a, bolam. Soxta pullarni berib, amallab mashinalarni o'zlashtirib olayotgan ekan. Ah. Voy, bolam. Siz gaplaringizga kirmay xato qilayotgan ekanman. Siz meni qutqardingiz, oyijon. Agar 10 daqiqa oldinroq borganimda mashinamdan ham pulimdan ham ayrilib qolar ekanman, oyijon. Voy, bola jonim. Ko'nglim g'ash bo'lyapti, devdim-a. Ko'ngling sezgan ekan. Xafa bo'lmang. Sizni ranjitdim. Izlayapti demang bahona. Ko'yningizni baxtdan yoritgum. Sizni yaxshi ko'raman, ona. Sizni yaxshi ko'raman, ona. Sog' bo'lingiz hamma baxtiga. Dilingizni oching menga ham. Ayting, hamma gapingiz menga. Sizni yaxshi ko'raman, ona. Doktor, oyim yaxshimilar? Oyijon, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ahvollari yaxshimas. Sog'ayib ketasiz. Men aytgan hamma dorilarimni ichasiz. Voy, men yaxshiman, qizim. Kayfiyatingizni yaxshi qiling. Mana qarang bolalaringizni, hammasi yoningizda. Xudoga shukr, bolalarim yaxshi. Bundan boshlab men hamma dori-darmonlarni buyuraman. Xo'p, xo'p. Qaranglar. Hammasini ichib turing, xo'pmi? Hammalari mehribon. Yaxshi niyatlar qiling, yaxshi fikrlar o'ylang. Xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'p, bobojon, nima desiz, hammasini qilamiz. Bo'ldi. Qaraymiz. Dorilarni hammasini olamiz. Siz xavotir olmang. Oyijon, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshiman, bola. Rahmat sizga, qizim. Ha, xo'p. Xudo xolasa tuzalib ketasiz. Rahmat. Rahmat, bobojon. Ahvollari yaxshi emas. O'zlarini yonlarida men indaganim yo'q. Axir yolg'iz ona, sal azgina mehr beringlar. Vaqtida nazorat qilib dori-darmonlarni beringlar. Men o'zlariga aytmadim. Negadir oningiz siqilganlar. Men tushunmadim. Aytgan dorilaringizni hammasini olib keldik, opajon. Ey, gap dorida emas, azgina mehr berish kerak ukam. Qanday farzandlar borki, onasini qanchalik avaylaydi? Men tushunmadim. Bugundan boshlab men nazorat qilib turaman tez-tez. Hamma dori-darmonlarni bering. Onangizlarni asrang ukam. Xo'p, opajon. Harakat qilaman aytganingizni qilishga. Bir oydan beri ishlamayapman. Yangi hujjat topshirgan joyim ham 2 oydan keyin javobi chiqadi deyishyapti. Hozircha aniq emas. Shunchaki kelingiz bilan batafsil o'ylab, ertadan boshlab
iş qidirmoqchimiz. Hmm. İşlamoqchimiz oyjon. Voy bolam, sen siqilmagin. Xudoga shukr o'qigansan, ilming bor, hunaring bor. Hech qachon xor bo'lmaysan. O'z ishingni topib olasan, bolam. Mana dedeng bilan biz ham sizlarning yoshingizda shunaqa har xil qiyinchiliklar bo'lgan. Xudoga shukr, mana hammasi iziga tushib ketgan keyin. Vaqt hammasini davolaydi, bola. Hammasi yaxshi bo'ladi hali. Lekin baribir ishlamasak bo'lmaydi. Ertadan boshlab chiqib, qanaqa ish bo'lsa ham, oddiy rosh bo'lsa ham qilamiz deb harakat qilamiz. Ishlamoqchimiz. Hammasi yo'lga tushib ketadi, bola. Men hozir. Oyimga bekor aytdi. Ha, menimcha ham bekor aytdik. O'zi mazalari yo'q edi. Tinchgina biror joydan ish topib ishlab, yaxshiroq joydan ish topdik deb bildirmasligimiz kerak edi. Bekor aytdik. Endi siqiladi. Bolam. Men o'zi anchadan beri o'ylab yurdim shu ish qilaman deb. Mana bu pulni nafaqamdan yiqqan edim. Yaxshi kunlarga yaraydi deb. Shu pulni men hozir senga beraman, bola. Mana shu bilancha oyoqqa turib, o'z ishingni tiklab olgin, bola. Pul topiladigan narsa. Xudo xohlasa yana o'rni to'lib ketadi, bola. Hech ham o'ylamagin, hammasi joyiga tushadi. Oyjon. O'zim aziz yo'q. Yo'q. Siz davolanishingiz kerak. Yo'q, bola. Qo'ying oyjon shuni. Hech ham o'ylama, bola. Men o'g'il bo'lib sizga pul berish o'rniga sizdan pul ola olmayman, oyjon. Nega unaqa deysan, bola? Axir men seni onangman-ku. Seni ishlaring yaxshi bo'lsa, sog'-salomat bo'lsang, tinch bo'lsang, men tinchman, bola. Lekin yo'q demagin, ol. Men xafa bo'laman olmasang. Menga eng keragi seni sog'lig'ing. Sizlarni yaxshi yashashinglar. Jon bola, mana shu pulni ishlatgin. Xudo xohlasa bu bilan albatta oyoqqa turib ketasan, bola. O'rni to'lib ketadi. Jon bolam, yo'q demagin. Oyjon, men o'ylaganingiz uchun rahmat. Lekin men bu pulni ola olmayman. Yo'q bolam, olasan. Axir men onangman-ku, begina emasman-ku, bola. Seni ishlaring yurishib ketsa, men xursand bo'laman, jonim bola. Shu pulni olgin, yo'q demagin, jonim bola. Oyjon, xudo xohlasa yana o'rni to'ladi. Sizda olanishingiz kerak. Men hali pul topa olamanmi, topa olmaymanmi? Topasan, bola. Mana Xudo mehribon. Hammasini ko'rib bilib turibdi. Hammasi o'z yo'liga tushib ketadi. Xudo xohlasa yaxshi-yaxshi joylarda davolanaman hali. Mani ham sog'lig'im joyiga tushib ketadi, bola. Aytganingiz kesa, oyjon. Soati bilan bo'ladi. Sen yaxshi bo'lsang bo'ldi, bola. Menga eng keragi shu, jonim bolam. Yo'q demagin. Sen sog' bo'lsang bo'ldi. Rahmat oyjon. Yaxshi vaqtimga siz borsiz. O'zim o'rgilay sendan, bola jonim. Rahmat oyjon. Iloyim, Xudoyim o'zi qo'llasin. Ishlaring hammasi yaxshi bo'ladi, jonim. Vaqtimizga sog' bo'ling har doim. Xudo xolisa tez orada ishlarimni joyiga qo'yib olib, Xudo xolisa sizni yaxshiroq joyda davolataman. Rahmat sizga oyjon, boringizga shukr. Rahmat jonim bolam. Sog' bo'lgin iloyim. Boshing toshdan bo'lsin. Omadingni bersin. Ishlaring yurishib ketsin, bola jonim. Rahmat, boringizga shukr. Yaxshi ham vaqtimga siz borsiz. Opajon. Ha? 2 oydan beri uyga bormay qo'ydingiz. Oyim ham sizdan rosa xafalar. Voy, nega xafa bo'ladilar? Bilasan-ku, oyjonim mazalari yo'q. Tuzalsinlar, boraman hali. O'zi qaynana joningizda sog' bo'lgan kunlari bormi? Siz kelin bo'lib tushganingizdan beri qaynana joningizning manzalari yo'q. Pastroq gapir, eshitib qolishadi. Eshitsa eshitursin. Tuzalsinlar, boraman dedim-ku senga. Oyimga tushuntirgin undan ko'ra. Sen tezlamaginda yaxshilab tushuntirgin. Oyjon, qaynanalari tuzalsinlar, har kun kelarkanlar degan. Mana oyimlar ham kasal bo'ladilar. Dorilarni olib keberamiz. Lekin bunaqa yotib qolmaganlar ularga o'xshab. Birovga og'irliklari ham tushmaydi. Endi meni qaynanam unaqa emaslar. Nima qilay endi? Chidashim kerak, boshqa nima qilaman? O'zingiz bir amallab borib kelsangiz bo'lardi uyga. O'sha kuni ham akamni tug'ilgan kunlarida ham kelganingiz yo'q. Qo'ng'iroq qilib tabrikladim-ku, Komola. Telefon qilib tabriklaganingiz o'zi yetmaydi-da, opa. Shuni hamgina qildilar endi. Meni tushunsalar bo'ladi-ku sharoitimni. Har narsani gap deb gapiravermagin sen ham.
Opa, o'ziz o'qimishli zamonaviy qizidiz. Turishingizni qarang. Turishimga nima qipti? Bugun bor, ertaga yo'q odam uchun uyga kirib olgansiz. Uy bekasi bo'lib. Boraman, o'zimni ham jonimga tegib ketdi. Nima qilay? Bu yerdan pula qo'ymayaptilar. Ketmagan oldilaridan deb. Nima qilay? O'zimni ham mana shu yerimga keldi, jonimga tegdi. Shunaqa payt sizlar tushunmasanglar, meni kim tushunadi? Pochchamga ayting, pochchanga qanaqa betaman, har kuni ketayotganlari tayinlab ketadilar, oldilaridan qimirlamagin oyjonimmi deb. Nima deyman yana? Yaxshiyam uyimiz 2 qadam ekan, opa. Opa, men sizni xarakteringiz yaxshi bilaman, o'zingiz boshsiz-da. Komola, meni ham jonimga tegdi. Meni ham har kun borib aylangim keladi. Ko'rgani borgim keladi. Nima qilay endi? Hozir shunaqa. Shuni deb endi ajrashib ketmayman-ku, Komola. Sen ham oshirib yuborasan-da. Assalomu alaykum. Voy. Zarnigorxon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Issiqdan keldingiz. Suv ichasizmi? Bollarni olib kelmabsiz-da? Oyjonim so'rayotgandilar. Yaxshimi deb. Kenayjon, ichingizda dardingiz ko'payib ketgan ekan-a? Oyjonimga, menga, akamga aytsangiz bo'lardi. Biz begonamiz-da, a? Nega unaqa deysiz? Siz noto'g'ri eshitdingiz, biz boshqa narsani gaplashayotgandik. Ha, men noto'g'ri tushundim. Lekin sizlar to'g'ri gapirayotdinglar, shunaqami? Men noto'g'ri tushundim. Siz hozir vaziyatni noto'g'ri tushundingiz. Nima deb tushunishim kerak? Qizishmang, Zarnigorxon. Ha? Bo'ldi, asabiylashmang. Nimaga asabiylashmayman? Zarnigorxon, hozir oyjonni eshitib qoladilar. Bizni orqamizdan g'iybat qilib yurganingizdan keyin nima deb tushunishim kerak? Deganimiz yo'q, og'zingizga qarab gapiring. Jim o'tir sen. O'chir ovozingni. Bu uyga mehmon bo'lib kelganmisan? Mehmondek kelib ketgan, tushundingmi? Komola, o'zingni bos. Opa, aralashmang. Bir pas jim turgin. Mana siz ham har kuni kelar ekansiz, oyjoningizni ko'rgani. Bularni ham jo'natsangiz bo'ladi-yu? 2 oydan beri borganlari yo'q. Tushunsangiz bo'ladi-yu. Baqirma dedim men senga, baqirma. Siz aralashmang, opa. Baqirma, o'zingdan ketding sen. Menga qara. O'zingni bil. Meni oilamga aralashmagin, tushundingmi? Nima, to'g'risi hamda? O'zlari har kuni kelarkanlar oyjonlarni ko'rishga. Siz ham borsangiz bo'ladi-yu bir amallab. Kenaya, sizni tulkiligingizni bilmagan ekanman. Nega unaqa deysiz? Kim tulki? Sen o'chir ovozingni. Iya, sizga hurmatim cheksiz edi. Ahali, bizni uydagi gapni naryoqqa yetkazasizmi? Siz umuman noto'g'ri tushunyapsiz. Nima deb tushuning? Yo'q. Men eplayapman, tushundingmi? Zarnigorxon. Men o'sha uyni eplayapman. Bu yerga kelib onamga qarashdim, eplayapman, tushundingmi? Zarnigorxon, bu yerga kelib turganchi xatga g'ibat qilasan? Komola, o'chirovasan o'zi. Komola, o'chirovasingni. O'chir dedim men senga. Nima qilganing bu? Bor ket. Yo'qol ket, oilamni buzma. Akam kelgandan keyin siz bilan gaplashamiz. Tushundingizmi? Zarnigorxon, shoshmang. Nima qilganingiz bu, opa? Kim kimni deb o'z jigaringizga qo'l ko'tardingiz? Menga umuman gapirmay eshitdingizmi? Komola. Sizni kutmagandim. Nima qilaman endi? Oyimlarga nima deyman? Nima bo'ladi endi bu yog'i? Uf. Komola, Komola. Uyga kelsam shunaqa gaplar ekan. Kelin, men sizdan buni kutmagan edim. Sizni kelinim emas, qizim degan mana. Shuncha paytdan beri biror marta oyimni borib ko'rgim kelyapti deganingizda men yo'q deganman-mi? Qaytanga o'zim aytaman-ku har doim borib oyingizdan tez-tez xabar olib turing deb. Siz yoshlik qilib gapirgandir. Shunga shunchalik janjal ko'tarish shartmidi, a? Bir kun janjal chiqqan uydan 40 kun baraka ketadi deyishadi. Mani kasalligim shunchalik sizlarga malolligi tushayotganini men bilmagan ekanman. Oyjon, agar bularga malol kelayotgan bo'lsangiz, biz bilan yashang. Yo'q, qizim, qo'y.
Sen aralaşma. Mana şu uydagi gapchi şu yerde qolish kerak. Har bitta gapi uyingizdagilarga yetkazib tursangiz bu turmush bo'ladimi, a? Arzimagan shunaqa narsalardan katta ajrashishlar, katta chiqishmovchiliklar kelib chiqadi bola. Gap yetkazish yaxshi emas. Shu gaplar rostmi? Men o'zim sizga tushuntirib beraman, Ahat aka. Nimani tushuntirib berasan? Qo'y bolam, urushmagin. Siz o'ylaganchalik narsa bo'lgani yo'q. Nimani tushuntirasiz, kenaga? Hammasini eshitdim-ku. Oyimni ko'zlariga qanday qaramoqchisiz? Qo'ygin. Keling, joydami singli bilan kelib olaman bu yerda. Oyimni g'ibat qilyapsizlarmi men yo'qligimda? Unaqa emas. Nima bo'lmasa? Qo'y bolam, baqirmagin. Hoy, Zarnigor. Seni uying boshqa, joying boshqa. Janjal chiqarmagin. Oyjon, meni kechiring, hammasiga o'zim aybdorman. Umuman qadamini bostirmang birontasini. Xohlasa shu, xohlamasa o'zi ham ketsin. Unaqa dema bola. Kelinim yaxshi. Yoshlik qilib adashib shunaqa bilmasdan gapirib qo'ygandir. Hali o'zi xatosini tushunib yetadi, hammasi iziga tushib ketadi bola. Burgaga achchiq qilib ko'rpa kuydirmagin. Sog'ligingizga ham ta'sir qiladi, kerak emas doyi. Yaxshimisiz? Yaxshiman. Men o'zim gaplashib olaman hali hammasini. Faqat urushmanglar, xo'pmi bolam? Men hozir gaplashib olay, oyijon. Urushib yurmagin, kelinim. Suv olib kelaymi, oyijon? Voy, qizim. Sen baribir yaxshi ish qilmading. Shu opa singilli gapiga aralashib janjal ko'tarish shartmidi, a? Chiqqan qiz chig'iriqdan tashqari deyishadi. Shuni eshitmaganga solsang ham bo'lardi-ku. O'zimga sekin aytib qo'ya qolsang ham bo'lardi-ku, a? Mana aking eshitib katta janjalga aylandi shu narsa. Yaxshimi endi? Oyjon, siz bilmaysiz ular nima deyishganini. Shu singlisi yoshlik qilib gapirgan bo'lsa gapirgandir. Indamay qo'ya qolsang bo'lardi-ku axir. Kelinim yomon emas, har kuni xizmatimni qiladi. Shu ham yomon gapirmaydi menga. Qilgan ishi bitta ovqat qilib berishmi, oyjon? Borib kelsin unda oyisinikiga. Men hech qachon unga qarshilik qilmaganman. Bilmadim nimaga bunaqa dedi. Nega seni uyimizga kelib yomonlab o'tiribdi? Nima yomon ish qildimki, meni kelib sizdan xabar olishim ularga malol kelayotgan bo'lsa, qanaqasiga? Voy. Shu narsani endi katta muammoga aylantirmagin, qizim. Turmushda bo'ladi shunaqa mayda-chuyda gaplar o'tadi hammadan ham. Hammasi keyin o'z vaqti kelganda xatosini tushunadi. Akeni ham kayfiyatini ko'targin. Jahl qilib urushib yurmasin. Vaqt o'tib xatosini tushunadi o'zi ham. Yo'jon, akamga ham hayronman-da. 2 oy bo'pti. Jo'natsalar bo'ladi-ku. Endi akang ham ishlari bilan bo'lib chalg'ib esiga kelmagandir. Ko'rasan-ku, har kuni ertalab ketadi, kechqurun keladi, ish ko'p. Balki esidan chiqqandir. Nima bo'ldi? Nimaga yig'layapsan? A? Opamni ko'rgani borgandim. Ha? Men bilan gaplashib o'tirganlarda qanday sinilar kelib, sen bizni oilaviy ishlarga aralashmagin deb chiqarib yuborishdi. Voy. Nimaga axir? Nimaga unaqa qilishadi? Bilmadim. Voy. Bir narsa degan tursan-da, shunchalik yig'lash darajasiga yetib kelibsan. Hech narsa deganim yo'q, oyijon. Ha, nimaga bo'lmasa shunchalik yig'layapsan? A? Bilmadim. Opajonimni sog'inib ketganim uchun bordim. O'zlari ham kelmayaptilar-yu, oyijon. 2 oydan beri. Voy. Jo'natsalar bo'ladi-yu. Toba, sen nima deding ularga?
Opam bilan gaplashib o'tirgandik. Xol-ahvol so'radim. Xo'sh. Nimaga uyga kelmayapsiz deb so'radim. Keyin o'zlari ham qattiq gapirdilar. Bu yoqdan qaynsinglari kirib. Ikkalasi ham meni urishib tashlashdi. Boshqa hech narsa demadingmi? Yo'q, hech nima deganim yo'q. Oya, assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha. Nima gap, tinchlikmi? Assalomu alaykum. Ha? Nima bo'ldi singlim? Opamni ko'rgani borgandim. Xo'sh. Qaynsinglar kelib meni haydab yubordi. Bizni oilaviy ishlarga aralashma dedi. Iya. Nima? Pochchamchi, pochcham yo'qmidilar? Yo'q edilar. Iya. Oya. Bu yerda bir gap bor, yoki borib gaplashib kelaymi? Yo'q, kerak emas. Ha, singlimni yig'latib chiqarib yuboraveradimi? Qo'y, nima qilasan aralashib? Menga qara. Seni o'zidan o'zi haydadimi? Bo'ldi, oyi, qiynormanglar meni. Voy tovba. Hey, hey. To'xta. Oyi. Bu bizdan nimandir yashiryapti. Chiqib gaplashib kelay. Yo'q. O'zim kechqurun gaplashaman. Ishingni qilaver. Mayli, yaxshi o'tiring. Xastagina dilimni ranjitadi odamlar. Bilmaysiz, to'lib ketgan yuragimda alamlar. Qalbimni og'ritarlar. Charchadim barchasida. Ko'p ozor beravermang. Do'stlar, iltimos sizdan. Xastagina dilimni qonga bo'yab to'ymaslar. Madad bermoq o'rniga nega bunchalar qasdlar? Ey yurak, men charchadim. Hayot buncha beshafqat. Qachon biz ham chin baxtga yetamiz, rostini ayt. Xastagina dilimni tushunmaydi hech kimsa. Insonni qadrlashar qachon ko'zlarim yumsa. Ey Alloh, har bandanga o'zing insof, iymon ber. Dushmanim kun bermas, do'stlarimga vijdon ber. Umring oxirlab boravergani sayin inson bir chindin mehrga zor bo'lib qolar ekan. Nega
Nima uchun bular bunchalik o'z onasidan uzoqlashdi? Nega farzandlarim o'rtasida bunaqa muammolar bo'lyapti? Nahotki ularga shunchalik og'irligim tushyapti. Nahotki kelinim meni orqamdan g'iybat qilgan bo'lsa. Meni xastaligim nahotki o'z bolalarimga malol kelayotgan bo'lsa. Nahotki o'g'lim o'z onasidan shunchalik uzoqlashgisi kelyapti. Ishonish qiyin. Keksayib qolgan chog'ingda yolg'iz daraxtga o'xshab qolar ekan inson. Zarnigorxon bering o'zim damlayman. Onamga choy damlab berish senga qoldimi, a? Voy, Zarnigor, menga qara. Agar onamga bir narsa bo'lsan, seni sog' qo'ymayman. Tushundingmi? Endi oğlum, kızım yaman ish qilib qo'yibdi-da. Sizlarni xafa qilib qo'yibdi. Uzr, kechirasiz. O'sha kuni men ham kelganimda shu yerda yig'lab o'tirgan edi. Bizga umuman boshqa narsani aytgan edi, to'g'rimi oyi? Siz xavotir bo'lmang. Biz qizim bilan gaplashib qo'yamiz, xo'pmi? O'zim tushuntirib qo'yaman, pochcha. O'zim ham boshida ishonmadim. Hayron bo'ldim. Uyga kelsam shunaqa gap. Endi baribir bizga yarashmaydi. To'g'ri. Bizdan o'tib qochchi. Opa singilam, singlim bilan ham yaxshi yomon bo'lib yurmasin biroz gap ustida. Baribir birog'iz kechirim so'rab qo'ysa yaxshi bo'lardi. Xo'p, opa singilam, singlim bilan ham biroz gap ustida yaxshi yomon bo'lib yurmasin. Bizga yarashmaydi. To'g'ri. Shuni bir og'iz o'zim ham tushuntirib qo'yay deb kelgandim. Men bor uzr sizlarni ham bezovta qilgan bo'lsam. Yo'q, hech qisi yo'q. Biz u bilan albatta gaplashib qo'yamiz. Xo'pmi? Xafa bo'lmang, iltimos sizdan. Xafa bo'lmang, faqat pochcha. Yo'q, hammasi joyida, rahmat. Ahat aka, siz noto'g'ri tushundingiz. Umuman bunaqa bo'lgani yo'q. Zarnigor kutilmaganda kirib keldilar. Singlimni bilasiz-ku, u ham meni yaxshi ko'radi, bizni yaxshi ko'radi. Uyga keling deydi-da. Siz menga qo'yib bering. Men o'zim Komola bilan gaplashaman. Uf. Nima bo'lgan bo'lsa ham, meni ikki o'tga tashlab qo'yding, Maftuna. Men rosata qop ketdim. Na sen tomonga o'tishni bilaman. Na singlim bilan oyim yonlarini olishni bilaman. Oyjonni oldilarida
noqulay bo'lib qoldim. Biz umuman yomonlaganimiz yo'q. Zarnigor ham noto'g'ri tushundilar bizni. Maftuna. Mana shu hozir ikki og'iz gaplaring bilan ikkita oilaning o'rtasidagi mehru muhabbatni sovuqchilikka aylantirib qo'yasizlar. Shu kerakmidi hozir senga? Men seni yaxshi bilaman. Agar seni bilmaganimda hozir bunaqa gaplashib o'tirmagan bo'lardim. Men gaplashaman. Axat aka, men o'zim gaplashaman. Menga qo'yib bering shuni. Men o'zim hal qilaman. Oyim, bilasan, hammamizni yaxshi yomon kunlarimizda qiynalib, yonimizda turib, yolg'iz o'zlari hamma muammolarimizni hal qilib bergan. Men ham oyjonimni qattiq yaxshi ko'raman, bilasiz-ku. Mana shu bitta janjalni deb ikkita oilani orasi buzilib ketmasin, sendan iltimos. Seni bilan ham gaplashgin. Zarnigor bilan ham gaplashgin. Hammasini to'g'rilashga harakat qilgin. Sendan iltimos. Bo'ldi. Siz menga qo'yib bering. Men hal qilaman hammasini. O'zim kechirim so'rayman Zarnigordan ham, oyjonimdan ham. Komola bilan o'zim gaplashaman. Kechirim so'raydi kelib. Qancha vaqtda qanaqa qilib to'g'rilaysan? Men yordamim kerak bo'lsa aytgin. Lekin to'g'rilagin iltimos, xo'p? Mayli oyjon, yaxshi o'tiring, xo'p? Ertaga yana kelaman sizni ko'rgani. Xo'p. Ha, opa, ketyapsizmi? Ha, ketyapman. Opa, ish qilib tinchlikmi? O'sha kuni Komol opani ko'rdim ko'chada. Nima qildi? Salomlashsam, aligomadilar. Omon. O'zi shu uyda yashayapsanmi? Ha. Ertalab chiqib ketasan, kechki tomon kelasan-a? O'rtoqlaringdan har kuni vaqtingni o'tkazganingdan ko'ra, oyimga qarasan bo'lmaydimi? Iltimos, Omon, akamga o'xshagan bemehr bo'lma. Oyimga vaqtida dorilarni bersang bo'lmaydimi, yonlarda ozgina o'tirib? Bilasan, mazalari yo'q. Qanaqa o'g'ilsan? Kechiring, opa. Uka jonim, sen mendan kechirim so'rama. Oyimlarga yaxshilab qarasang, shuni o'zi menga katta yordam. Bo'pti, men ham kech qolyapman, Omon. Yaxshi qolinglar. Xo'p. Yaxshi boring, opa. Oyi, qani bu yoqqa kechi? Oyjon. Mana ke o'tir. Qanaqa qissam o'zi, a? Kim qo'yibdi senga mushtek bosh bilan birovga aql o'rgatishni? A? Oyjon, men atalib qilganim yo'q-u. Tovba. Atayin qilmaganmish. Sen oldin turmush qurgin. Turmush savdosi qandayligini bilgin. Keyin aql o'rgatgin. Mushtek boshing bilan borib, kat-kat odamlarga aql o'rgatdingmi? A? Ha, kemasa kemapti. O'ziga tinch yashasa bo'ldi-da biz uchun. Nima qilasan ularga aql o'rgatib, a? Shu qilgan ishing to'g'rimi? Gapir. Akajon, meni kechiring. Tovba. Men bunaqa darajada bo'lib ketishini bilmagandim. Sen oldin bir turmush qurgin, hayotda achchuchugini totgin, keyin aql o'rgatgin. Tovba, kim qo'yibdi senga mushtek boshi bilan birovni turmushiga aralashishga? Xudoyim ey. Ularni ham oldi uyatga qo'yding. Borishga boribsan. Qaynsinglisi bilan urushib nima bor? O'zi bilasan. Oyimlarning ham mazalari yo'q. Pochchamning ham oldida izza qilganing qoldi. Qizim, qaysarlik qilmagin endi, xo'pmi? Kelinoying bilan yarashib olgin. Esingdan chiqar hammasini. Kechir, deyapsiz, oyijon. Lekin sizga nisbatan qilgan hurmatsizligini esdan chiqara olmayman-ku. Mana bu yerda qanaqa qilib hurmatsizlik qilganini bilasizmi? Mana hurmatim yo'qmi, qizim? A? Man uchun yarashdim, iltimos. Oyi, men sizni hurmat qilaman. Lekin ular sizni hurmat qilishmaydi-ku, oyijon. Qo'yaver, hammasi o'z iziga tushib ketadi.
aybini tushundi allaqachon. Siz bo'shsiz-da, oyjon. Hammani kechiraverasiz. Hakam ham be'tibor bo'lib qolgan. Juda ham sizga befarq bo'lib qolganlar. Ozgincha qattiqroq bo'lganingiz deydi. Orqangizda shuncha gaplar bo'lmasdi. Yarashasan. Yarashmayman. Yarashasan. Yarashmayman, oya. Qaysarlik qilma. Oyjon. Meni kechiring. Xato qilib qo'ydim, meni kechiring. Voy. Men sizni allaqachon kechirganman, jonim bolam. Endi qaynisingiz bilan bir yarashib olinglar chiqqani. Kechirishni xohlamayman, oyjon. Kechirmayman. Meni kechiring. Boshqa unaqa qilmayman. Va'da beraman. Men xatoimni tushundim. Kenaya. Bilasizmi, men bu xonadonga nimaga ko'p kelaman? Men sizlarni oilalarni buzish uchun kelmaganman hech qachon. Har doim yaxshi niyat bilan darvozadan kelganman. Yaxshi niyat bilan kelaman. Akam bilan qo'shiq qaring deb. Har doim sizni hurmat qilganman. Nima sababdan o'sha kuni? Mayli, singlingiz yoshdir. O'sha kuni singlingizni yonini olmasdan. Nega g'ibat qildinglar, kenaga? Men ham sizni hurmat qilaman. Juda ham yaxshi ko'raman sizni. O'zimni singlimdek ko'raman, Zarnigor. Keling, shu ishlarni unutaylik. Qanaqa qilib unutamiz? Agar siz ham xonadoningizda shu ish bo'lganda, qanday qilib chidarmidingiz shu gaplarga? Men aybimni tushundim. Umuman boshqa unaqa qilmayman. Meni kechiring, iltimos. Oyjon, kechiringlar. Zarnigor, yig'ishtir arazchilikni. Sizni yaxshi ko'raman hammadan ham. O'rtoqmiz-ku. Kechira qoling. Kenaya, mana shunaqa odatlaringiz bordi. Odamni yirtib yuborasiz. Oilangizni biz o'ramanmi deb. O'sha kuni qo'pol gapirgan bo'lsa, meni ham kechiring, xo'p? Mendan ham o'tdi. Bo'ldi, o'ylamang. Kechiring meni, xo'p? Bol kızım. Xo'p ajon. Menga qara. Hozirchi pochayniki boramiz. Jon kızım, men to'g'ri tushungin. Axir ularni hayoti sen arzimas gaping bilan buzilib ketishi mumkin. Tushunyapsanmi? Axir sen hali turmush nimaligini bilmaysan. Shuning uchun ularga aql o'rgatishga seni ham, meni ham haqqimiz yo'q. Tushundingmi? Xo'p. Bir narsa gapirishda oldin Oldin o'ylab, keyin gapirgin. Xo'pmi? Xo'p, oyjon. O'rgilib ketay. Hozir borib hammasidan kechirim so'raymiz. Xo'p? Xo'p. Yura qol, yur.
Oy kızım, yoshlik qildinglar. Azgina mana tushunmovchiliklar bo'ldi. Xudo xolisa mana hammasi o'tib ketdi. Xudoga shukr kelinim hech narsa bo'lmagandek xizmatimni qilib, hamma ishlarini qilib yuribdi oyijon deb. Hech narsa bo'lmagandek bo'ldi. Xudo xolisa biz qudam bilanchi shuncha paytdan beri hech qachon sammanga bormaganmiz. Bundan keyin ham bunaqa bo'lmaydi, qizim. Xudo xohlasa oyijon. Xudo xolinchi menga qo'ng'iroq qildilar. Bugun qomonlar bilan kelar ekanlar. A, kelishar ekanmi? O'sha kuni oyijon sizni oldingizdan ham o'tmasdan turib, akamni olib kelib, hammani yig'ib, katta janjal qilib, o'zim ham ozgina xijolat bo'lib yurdim. Yoshlik qilding-da, so'ramay yurgandim. Bilmay qolding. Bugunchi mana Quda xolani oldida sanam uzr so'ragin. Xo'p, shuning uchun chaqirdim seni ham. Sizga kasal bo'lishingizga qaramay, sizni ham o'rintirib qo'ydim bu yoqda. Ha, mayli qizim, bo'lib turadi bunaqa hol. Qudajon. Voy. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, qudajon. Sog'ligingiz joyida, eson-omonmisiz? Qizim, siz yaxshimisiz? Assalomu alaykum, qudajon. Eson-omonmisiz? Oyingiz keldilar. Rahmat, Xudoga shukr. Assalomu alaykum. Oy, o'rgilib ketdim. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, hajon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldinglarmi? Sen yaxshimisan? Charchamayapsizlarmi? Hammasi joyida. O'tiringlar. Yaxshi kelibsiz. Tan sog'lik xotirjamlikni berib, yoshlarimiz qo'shaqarib baxtli bo'lib yursin, ilohim. Alloh. Xush kelibsizlar. Qudajon, yaxshimisiz? Endi quda. Shuncha vaqtdan beri sen menga bormaganmiz. Albatta. Bizdan o'tgan bo'lsa, uzr. Yo'q. Qizim yoshlik qilib sizlarni xafa qo'ygan ekan, mana o'zi aytsin. Iltimos, meni kechiringlar. Yoshlik qilib qo'yibman. Agar sizni ko'nglingizga tegadigan gapni gapirgan bo'lsam, ming bor uzr. O'sha kuni ham men ozgina qizishib ketdim. Oyimlarni ham oldindan o'tmasdan kichkina narsadan katta narsa yasab yubordim. Urush janjalga aylanib ketdi. Men ham sizdan uzr so'rayman, Kamolaxon. Bu ham bilmasdan qizishib ketdi, ikkalinglar ham. Mayli, buni esimizdan chiqaramiz endi. Xudojon, ilohim. Kamol o'zi yaxshi qiz. Bilmay xudo qilib qo'yibdi, xudo xolisa. Bizning oilamizda bunaqa muammolar bo'lmagan va bundan keyin ham bo'lmaydi degan umiddaman. Kayfiyatni tushirmaymiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Maftunaxon qizim, bo'lmasa-chi bugun chiroyli qilib bitta osh damlang. Qudalar bo'lgan hammamiz o'tirib oshxo'rlik qilamiz. Bo'ldi oyijon, boshqa vaqt. Kelish sizdan ruxsat berish bizdan bo'ladi, qudajon. Hech qayerga ketish yo'q. Qudo xola, nimaga ketar ekansiz? Kenoya, qo'llaringizni o'ynatib bir osh qilar ekansiz-da? Nima bo'ladi shunda bu oyijon? Yana osh qilamiz-da.